Oldin ham aytganman, yana aytaman. O'sha gap. Savobmi, savob emas. Endi sikaman, farqi yo'q. O'zing bilan gandon olib kel. Sandan so'rab olaman. Men maydalayman. Blue team has scored for the first time. Chegarada turaman har kecha-yu kun. Chegaradan ketmayman mayliga bugun. Nima jonim? Yonivor. Bir yurishtir, yurishtir, bir. Voy, boshim! Bodringni, ukajon, man senga bir joylarga tiqish uchun emas, yeyishing uchun yuborgandim. Ahmoq bola ekaning. 24 yil orqaga qaytib, dadangizga shunday gandonni bersam, qanjaq! E og'zingga sikayinlar, bedapresingga ham qotog'im, mol qochirishingga ham qotog'im. E sikivardingizlar-ku, e basharangga sikay, hammangni sikaman. Nechinchi kelishsiz? Birinchi kelishim. Qayerdan keldingiz? Bukadan keldim. Nima bo'lyapti? Ha, ota? Bormi og'riq? Endichi? Ya, Ha? ha, yo'q. Yo'q. Ya. Man senga aytdim-ku, shu ikki kishi gaplashib o'tirgan payti yugurib borib araga kirma. Tasha shu qillig'ingni. Bir kun sikalasan ana shu qillig'ing uchun sani. O'g'lim, подписка larni bosamiz, layklarni bosamiz, kayfiyatlarni ko'tarib boraveramiz.